O'zbekistonda iyul oyida 801 ta holatda iste'molchilarning energiya resurslaridan noqonuniy foydalangani aniqlandi. Oqibatda davlat manfaatlariga 234 milliard 778 million so'mlik zarar yetkazildi. Xuddi shu holatni may oyi bilan solishtirganda zarar miqdori 166 milliard 953 million so'mga o'sgan. Bu haqda O'zenergo inspeksiya matbuot xizmati xabar berdi. Nazorat tadbirlarida aniqlanishi, noqonuniy foydalanish holatlarining 412 tasi elektr energiyasi, 63 tasi tabiiy gazga to'g'ri keladi. Bunda 115.2 milliard so'mlik elektr va 119.5 milliard so'mlik tabiiy gaz talon-toroj qilingan. Huquq buzarliklar bo'yicha esa 304 ta ma'muriy ish rasmiylashtirilgan. Eslatib o'tamiz, o'tgan may oyida energiya resurslaridan noqonuniy foydalanishlar oqibatida davlat manfaatlariga 67 milliard 825 million so'mlik zarar yetkazilgan edi.